Tepani ham ochmayaring, to'zib ketsin. Tepani ochib yuboraman, nimaki? Ana, charchadim men, to'g'risini. O'z Alloh rozi bo'lsin. Onajon charchab qoldim bozorda. Nasa siyonki ko'p bo'ldi. Mana akalar, kaptanlar qanaqasi yo'qqan bo'lsa, qanaqasi kerak bo'lsa, kelaverasizlar. Yangi cho'zni jo'natishdi oldida, Rustam aka salari nupoyatib beraman. Yo'qqan bo'lsa, aytib kelaverasizlar. Mana Muhammadjon bu zo'ri. Ke! Vay bu. Ana xonaga kattardi. Aka qatdan shovalayapti, shu deyapsizlar. Dubay kattardi deb turib, buna qilib shovalayapti. Arasalariki suyuq qo'shdi. Alamazona. Naroga bu. Atgan kattalar shu emas. Qaysi kattadan shovalayman? Atganlar shu bera olaman. Ba, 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 ba. Ba, ba, ba. Ba, ba, ba. Ona bitta mana cho'kardi, moda chiqib qoldi. Hala katta ozlar ko'rib turgan bo'lsa, shuna chiroyli chiqdi, ko'z kuymasdan Muqsimbala akamga nar akasini beraman dedim. Akasini xudo olsa, yaxshi niyatda shetda ustoni shu beraman. Chiqibdi mana akasi hozir ko'rsataman. Ne? Umar chuyapti kattalar bilan uchib, sikizikki ko'tardi, ha, o'rni dedi. Suv chuyapti. Bu akasi bas ekan, ukasi ekan. Ana akasi, mana. Ana. Ana shu akasi. Ana shu akasi. Usmonlarga beraman desam, aka yura o'tirsa ishda, xudo xolasa ukasini ham ko'rsataman. Hala cho'kardi modasi, ona cho'kardi modasi, o cho'kardi modasi yo'q deganlar, mana cho'kardi modasi chiqib qoldi xudo xolasa. Ha, deydi mana. Mana. Akalar mana. Mana cho'kardi modasi ham, qora cho'kardi modasi ham bo'lmaydi deganlar. Mana cho'kar moda chiqib qoldi. Mana undari mana. Bu akasi, xudo xolasa, inshaalloh ko'paytirib olsam, ballardan chiqarib olsam. Mana boqayapti kamalar. Xudo xolasa ko'paytirib olsam, inshaalloh aqa-baqa o'zimizni ukaxonlarga beraman, o'yinchi zotoma. Juvon edi kelganda. Xudo xolasa mana Muqsim balalariki. Olib ketadi qachon bo'lsa, mana. Inshaalloh uchyapti, kattalarni ko'tarib yuryapti. Mana o'zingiz endi siz kattalarga chiqib qo'shiluv bo'qilyapti. Mashalloh, sovat. Yapti gulbodam bor, yomoni chiqib qoldi.